Assalomu alaykum. Men sizlar bilan bemanni ko'rsatib o'taman. Bemanlarimiz mana xudolarga kelgan inshaalloh mana. Men sizga ko'rsatib o'tmoqchi bo'lgan beman mana 13 ot kuchlik mana u oddiy mana 13 ot kuchlik. Bu benzinlik bular hammasi. Bularda mana panijni xususiyati ham kelgan mana. Benzinlik bunaqa o'tgan partiyamizda benzinligi yo'q edi. Mana 6 ta skorostlik yangi kelgan mana. 6 ta skorostlik juda qulay. Va hamyon bo'lib kelgan mana. Bularda kim mana? 7 ot kuchliklari ham bor. Bemalol benzinli. Mana 7 ot kuchi. Mana aka. Vema. Keyin mana dizelliklari kelgan. Mana pichoqlari ham terilgan bemalol. Mana dizelli variantlari bular. Bu mana bu Futuro degan firma. Bu mana 9 ot kuchlik vemamiz. Excalibur 17 ot kuchlik dizelni bu ham. Buni ham mana akkumulyatorlari ham katta mana. Juda qulay. Xudo xolasa arzon narxda qilib beraman. Telefon qilib mana shu kanalga obuna bo'lishni unutmang. Manzilimiz Sobir Rahimov Chilonzor. Xudo xolasa yana kelayotgan vibrlarni sizlarga ko'rsatib o'taman va abzorni ko'rsatib o'taman. İnşallah arzon narxda qilib beraman.